ko'rsatuvimizni negizini boshini aytdik. Yo'l harakatidagi qoidalarga amal qilish. Ya'ni payg'ambarimiz alayhissalom payg'ambar bo'lganlarida bu yo'lni qoidasi haqida gapirib bo'lganlar. Ha bu qoidani kim chiqardi? To'ttamiz o'tirib chiqarmadik-ku buni. Buni davlat chiqardi. Birovlarga azor bermaydigan darajada harakatlanyapmizmi? Men buni javobini o'zim bergim keldi. Yo'q. Bizning dinimiz islom inson hayotida qiladigan har bir ishini tartib va intizom bilan qilishni talab qilib qo'ygan. Bu qoida buzishlikda o'zi moddiy zarar istiradigan bo'lsa, boshqalarga kerak bo'lsa jismoniy zarar yotgan bo'ladi. Yo'qida to'qnashishlarni ko'ramiz. Tasavvur qiling, abid qilib o'tiruvdik, telefon jiringladi, ha, dadangni birov urib o'tib ketdi. Shu hodisalarni bo'lmasligi siz va menga bog'liq. Orqadan uzoq cholingan signal eshitiladi. Shopir bola o'zi tasdiqlayapti-da. 100% javob beraman, shu mashina orqasidan borib qaringda, shu o'zbek odam deyapti. Pajarning xuddi shunaqangi shashilik migalkasini olib kelay, yoqib kelayotganda bir Damas haydovchisi kira qiguvchi bola shunda yo'lini to'sib, qo'lini chiqarib, bir minut turib turing, men bir olib olay degan, shu bizning yurtimizda, shu bizning viloyatimizda kira qilayotgan bir bolani qilgan ishi bu. O'zlaringni minib kelgan ulovlaringni, mashinalaringni shunaqangi qo'yasizlarki, yo'lda o'tayotgan hammaga xalaqit qiladi. Nima? Bitta radar yoki unga to'lanadigan bir qiymat odamdan azizmi? Xo'p, Allohdan qo'rqing, yo'l qoidasiga amal qiling. Kim sizni rasmga olib shantaj qiladi? Bizda bir gap bor, jirillama degan gap bor. Endi buzdingizmi, endi jirillamang.